Ben baş Qo'rg'ontepadan baş tanışım uyga kelyotdim bu yerga. Maydan qayrilganimda o'ta qalin tuman bor edi ekan. Shu yo'lni ko'rmay qolib, shu yon boshqa chekalab boshqaruvni yo'qotib, mashina zakanga tushib ketdi. Men bu mahallani oldindan ko'rib bilib kirmaganman. Birinchi kelishimlik uchun bu zovurni ko'rmadim. Qo'yoq tumanining hisobiga boshqaruvni yo'qotib, mashinam yumalab ketdi. Mana o'zim soppa-sog'man, mashinada hech kim yo'q edi. Bitta o'zim edim. Mashina mana richa ta'mir talab bo'lib qoldi. 2022 yil 19 dekabr kuni soat 20:00 larda Andijon shahrining Obod mahalla fuqarolar yig'iniga kirish yo'lida ichki xo'jalik yo'li Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi yo'lchi quli Bahodirjon boshqaruvidagi oq rangli Cobalt 60Z881 SA davlat raqami belgili avtomashinani boshqarish davomida ariq chetrog'iga tuman qalinligi sababli ariq chetrog'ida boshqarib ketayotib boshqaruvni yo'qotib ariqqa sidirilib ketgan. Yondosh ariqni chuqurligi 4-5 metrlar atrofida, eni 6 metr. Ariqda suv yo'q. Haydovchiga hech qanaqa tan jarohati, hech qanday tan jarohati yetmagan. Haydovchi avtomashina salonida bir o'zi bo'lgan.